markaziy bank xorazm viloyati bosh boshqarmasi tijorat banklari bilan hamkorlikda hududlarda xotin qizlar yoshlar va migrantlarning moliyaviy savodxonligini oshirish bo'yicha seminar treninglar o'tkazilmoqda shunday seminarlardan biri yangi bozor tumanidagi madaniyat markazida bo'lib o'tdi hozir shu haqda interaktiv shaklda tashkil qilingan davra suhbatida yangibozorlik xotin qizlar yoshlar va mehnat migrantlari ishtirok qildi unda moliyaviy savodxonlikni oshirishda nimalarga e'tibor qaratish lozimligi kundalik hayotda bank xizmatlaridan to'g'ri foydalanish bank va mijoz o'rtasidagi muloqotlar pul jamg'arish madaniyati biznesni samarali yo'lga qo'yish bo'yicha batafsil ma'lumotlar berildi tadbirda bevosita respublika markaziy bankining moliyaviy savodxonlik va ammoboplikni oshirish departamentining xodimlari qatnashib muloqotga kirishgan ayni muddao bo'ldi seminar ishtirokchilari vakillari ko'plab savollarga алып, olib, tushunmovchiliklarga oydinlik kiritildi. Bank xodimlari kelib, biz ana shu савадына ayollarining savodini семинар bo'yicha seminar o'tirdilar. Qishloq отырып, uyda o'tirib, yo otizda yurib, bilmaydilar, tushunmaydilar. Ya'ni shu xodimlar kelib o'rgatib turganim, rahmat. Shu ayollar hozir yonimda o'tirganlar sevindilar, yana bilmayajimizni bank xodimlari Kreditlerini alıp nişap işletiş yollarını ürgetip durdular. Kimlere beriledi, hech kimga berilmaydi emas beriladi ekan hammaga faqat to'g'ri yo'lda ishlatish kerak ekan o'zim bilmagan narsalarni o'rganib oldim moliyaviy savodxonlikni oshirish va ishlab chiqarishni kengaytirish shularni ko'plab bilim va ko'nikmalarni oldim 3 yil bo'ldi imtiyozli kreditlar olib shuni boshlaganman hozirgi kunda meni xotin qizlar tadbirkorlik markazini treneri o'qituvchisi bo'laman bir yil davomida 146 dana, özüm, bir yuz qirq olti dona o'zim o'quvchi chiqarganman va ularni bo'sh ish o'rinlari bilan ta'minlaganmiz hozirgi kunda bizarda yangibozor tumanimizda barar nomli tekstil ochilgan mana shu tekstilga ishchi tayyorlab berib turibmiz qatnashchilar moliyaviy savodxonlikning fundamental bilimlaridan tashqari banklarning mobil ilovalari yordamida mablag'larni onlayn jamg'arish texnikalari kredit mablag'lariga mas'uliyat bilan yondashish hamda moliyaviy xavfsizlikning asosiy qoidalari to'g'risida amaliy mavzular orqali ko'nikmalarga ega bo'lishdi tadbir yakunida seminar treningda faol ishtirok qilgan yoshlar va xotin qizlarga esdalik sovg'alar topshirildi bunday seminar tarzidagi davra suhbatlari 15 beshinchi sentyabrga qadar viloyatimizning xiva yangiariq va qo'shko'pir tumanlarida ham o'tkaziladi